18'da eşitli cevabını veren başlığı azmeri sıfatlı kılıp çıkaradığın joyu bana şu böyle. Bunu bütün kusum çıkardı. Isıklık, soğukluktur, içkarıya ötgaz mıydı, içkardan taşkarıya çıkar mıydı? Avtoklov usulde bana şu gaza bloklarımız tayyorlanadı. Bana bu razmerge koyup kesiladığın lentalarımız ortaklar. Muntazam kuzatib boradigan qadrli do'stlar. Bugun biz Surxondaryoda yagona bo'lgan katta gazablok zavodiga keldik do'stlar. Bu yerda gazabloklarning narxlari, sifati, xomashyolari va qanday tartibda ishlab chiqarilyapti, shular haqida sizlarga qisqacha ma'lumotlar beramiz. Kimga agar videolarimiz qiziq bo'lsa, bittadan like'lar bosib qo'yasiz. Videolarni izlab yurgan do'stlaringizga podelsa qilasiz. Bu yerdagi narx-navolari, manzillari shular haqida bugungi videoda sizlarga ko'rsatib ketamiz. Qani ketdik bo'lmasa dostlar. Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanida ochilgan gazablok zavodimiz. Boshqa viloyatlardan turib ham zakaz qilishingiz mumkin. Bu gazabloklarimiz eng yaqini Surxondaryoga Samarqandda bor va hozirda o'zimizda Surxondaryoda ham ochildi. Bu yerda sizlar 20 ga 30 uzunligi 60 santimetrlik bo'lgan gazablok hamda peregorodkalar uchun 10 santimetrlik va 12 santimetrlik zakazga qarab boshqa razmerlarda ham ishlab chiqarib berish imkoniyatlari mavjud do'stlar. Ana endi zavodimizda ishlab chiqarish joylaridan sizlarga ma'lumotlarni taqdim etamiz. Penablogimizda tarkibiga kelsak, qo'shiladigan xomashyolari qum, o'zimizda mana qum, sement, alminoviy pudra, sal qotirib olish uchun ozroq albastr va suv qo'shiladi va ohakam qo'shiladi. Bu yerda sement glavni rol o'ynaydi. Sementini juda yaxshi qo'shar ekan bu yerda baquvvatroq bo'lishi uchun albastr sal qotishini ta'minlaydi. Xuddi mana shu holatda aralashtirilishadi, keyin boshqa bo'limga jo'natiladi bu yerdan. Mashina holatda qum kelaveradi. Lenta orqali kelgandan keyin mikserga tushadi. Mikserda mana bu tomondagi katta bochkalarning ichida yana mikserlar bor. Xuddi mashina sharoitida qoriladi. Ko'rasizmi? Umid Rashidov YouTube kanali sizlarga nafaqat sotiladigan mahsulotlarni va ishlab chiqarish jarayonlarini ham ko'rsatib boraveradi. Har bir bochkalarda etap-etap kelaveradi. Ko'rasizmi? Mana sizlarga qanday holatda gazablok tayyorlanadi. Yaxshilab ko'rib olasizlar. Albatta bu videolar sizlarga foydali video bo'ladi. Gazablok sotib olmagan taqdiringizda ham bu zavoddan mana shu ko'rgan videolaringiz o'zingizga foydali bo'ladi albatta. Tarkiblarini bilib olasiz. Xullas, nariyoqdan kelgandan keyin do'stlar, tayyor holatda kelinadi, qolblarga solingandan keyin mana bu razmerga qo'yib kesiladigan lentalarimiz o'rtoqlar. Yaxshilab ko'rib olasizlar. Mana shu lentalarda necha razmer zakaz qilsangiz, tayyorlab berish imkoniyatlari bor. Albatta pastda telefon raqamlari ishlab turadi. Eng bu yerda glavni sizlarga yoritib beradigan, ko'rsatib beradigan jihatimiz. Bu yerda eng glavni sizlarga ko'rsatadigan apparatimiz Avtoklov usulda mana shu gazabloklarimiz tayyorlanadi. Eng sizlarga foydali, eng
gazoblokni tayyorlanadigan joyi mana shu bo'ladi do'stlar. Gazoblok sexlarimizda to'g'ri ishlab chiqariladi. Ularda bunday apparatlar, uskunalar yo'q. Ular quyoshda yoki sulkada sal quritib, keyin quyoshda quritish jarayonlari bo'lishi mumkin, lekin bu yerda xuddi mana shu apparatimizning ichida 8 soat mobaynida bug'da gazobloklarimiz tayyorlanadi. Mana bu katyolimiz bo'ladi o'rtoqlar. Mana shu katyoldan issiqlik avtoklovga boradi. 1200 issiqlikda mana shu gazobloklarimiz tayyorlanadi bu yerda. Ko'rayotgan bo'lsangiz, hozir gazobloklarimiz ichida bor. Mana ko'ryapsiz, ishlab turibdi. Ichidan bug' chiqyapti. Biz salgina kech qoldik, gazobloklarni joylashtirib yopib bo'lishgan ekan. Endi 8 soatdan keyin bu gazobloklarimiz chiqib boshlaydi. İkkita mana shu katta pechkamiz bor. Mana shu yerda eng sifatli qilib chiqaradigan joyi mana shu bo'ladi. Boshqaruv pultiga keldik. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, xuddi mana shu jarayonda gazobloklarimiz chiqib boraveradi. Tayyor holatda bo'ldimi? 8 soatdan keyin mana shuna chiqiladi. Bu yerdan siz mijozlarga upakovka, dostavka xizmatlariga tayyor holatda mana shu yerdan tayyorlab qo'yishadi. İşlab chiqaruvchilarni ko'rsatib o'tdik. Endi mana shu gazoblokimizda uzunligi 60, balandligi 30, eni 20. Narxi 18 ming so'm. 18 da eshikni javobini beradi. Mana shu razmer buni bitta muhim jihati issiqlik, sovuqlikni ichkariga o'tkazmaydi, ichkaridan tashqariga chiqarmaydi. Yana bitta qulaylik jihati shumaizolyatsiya. Shovqinni o'tkazmaslik xususiyatlari ham bor. Bu yerda yana bitta qulaylik. Endi peregorodkalar sizga kerak bo'lsa, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, o'nlik hamda o'nlik variantdagi gazobloklarimiz ham bor. Ularni ham sakasiz. Agar bu razmerlardan qoniqmasangiz, telefon qilasiz, kerakli razmerni aytsangiz, chiqarib berish imkoniyatlari bor. Hozirda ularni narxiga kelsak, agar peregorodkalar uchun kerak bo'lsa, 12lik peregorodkamiz 10800 so'm. 10likka kerak bo'lsa, ular 9000 so'mdan sotilyapti. Ana endi zakazlar qilaverasiz. Taqlab qo'yilgan zakazlarga juda ko'p. Surxondaryo bo'yicha agar ko'proq olsangiz, narxlar kelishib berish imkoniyatlari ham mavjud. Uy transport o'rnatishlarga kelishilgan narxda beriladi. Agar boshqa viloyatlardan zakaz qilsangiz, dastavkalar kelishilgan holda Surxondaryoning o'zidan zakaz qilsangiz, mana shu narxida aytilgan narxda olsangiz, dastavkasi ishlab beriladi. Agar o'zingiz texnik olmasangiz, aytilgan narxlardan breksom kelishtirib beriladi. Ana shu narxlarga e'tibor berasiz. Qurilish uchun bitta qulaylik tomonini aytib ketaman. Gazobloqni yengil konstruksiya. Juda yengil konstruksiya. Ishga nisbatan ancha yengil. Keyinam qishni shkatorka qilishingiz kerak. Qum, sement, yana ustaqqa ancha xizmat bo'ladi albatta. Buni juda ko'p kishi yaxshi biladi. Buni olganingizdan keyin penaplekni yoki kafelni klein o'zi bilan ham shuni tekislab gipki kamay bo'ladimi yo bo'lmasa boshqa fasadlarni bemalol qilsangiz bo'ladi. Mana shu tomonlarga e'tibor beramiz. Hammaga rahmat. Videolarimiz yoqqan bo'lsa bittadan layk bosib qo'yasiz. Xizmatlarimiz ma'qul kelgan bo'lsa o'z fikrlaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Sizlarga rahmat. Sog' bo'ling.